Berdingmi o'g'lim? Aha. Buvang bilan o'ynadinglarmi bu o'yinchoqlarni mana shunaqa qilib? Fayzullo qori, qani bitta o'rningdan turib yurib qo'y. O'rningdan turib yurib qo'y. Men qara. Bum bo'lib, so'lahmon bo'lib yotib olibdi. Fayzullo qori, tur o'rningdan. Tur. Tur. Tur, so'mkang bilan bitta videoga olib qo'yay seni. Dadangga qarab yur. O'chak. Ha, hozir solaman. Yur, pastga tush, pastga solamiz. Ha, bu endi yetalab tush pastga. Yur, pastga olib tushib qo'y meni. Ha, kiyib Hop, olamiz. botinkasini olib ber o'g'lim. Ukasini oldida So'lahmon deb turar ekan moy yigit. Ko'chada mitti bo'lib turadi o'zi. Maktabga olgani borsam, mitti bo'lib chiqadi yugurgilab. Voy o'g'lim. Nima? Nima u yoqqa irg'ityapsan? Kerak emasmi botinka? Ha? Tush pastga.